Küz sentyabr. Xazon rezga fursatlari yaqin. Xotirada yig'lar shum taqdir. Ko'z yoshiga cho'milib tag'in. Küz. Armonlar yopinchig'in yechadi soxta. Yuraklarni ezar hijronlar tortqilaydi tanish so'qmoqqa. Küz. Noma'lum ne kechish yuk to'la boshdan. Maysalarga keladi rahmim, u ham madad so'rar quyoshdan. Kuz o'ch so'rar, dunyolarga o't qo'y deydi. Tabiatning quloqlari kar. Yo atayin qiladi hazil. Kuz shoshaman hovlimdagi gullarim tomon, ularga ham dardim sochaman. Xazon bo'ldik yana qadirdon, xazon bo'ldik yana qadirdon. Kuz sentyabr, xazon rezga fursatlari yaqin. Ilotsizmiz qilamiz sabr, bahor qaytib keladi. Bahor, bahor, qaytib keladi, keladi, tag'in, tag'in.